Bugun biz Vibe Team a'zolari bilan katta musobaqa boshlaymiz. Unda Frozen va Terrantiya youtuberlari kuch sinashadi. Men esa bugungi jangda hakamlik qilaman. Biz unda videoni boshladik. Qani o'yin shartini tushunib olgan bo'lsanglar, qani salomlashib qo'ying, qizlar hurmat qilish kerak. Terrantiya salomlashib qo'ying. Hammaga salom obunachilar, sizlar bilan men Terrantiya va biz Fisterning kanalidamiz. Ha, Terrantiya. Endi bizning haqiqiy Sigma Frozen bilan salomlashib qo'ying. Frozen salomlashib qo'ying. Yavaş kelarkan. Yo, hammaga salom kim bola yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? De. Biz obunachilar har doim to'pga tuzuk bo'ladi. O'yin shartini tushunib oldinglar. Xo'sh, unda men hozir tepaga chiqib qolaman. Hozir start deyman yoki bosinglar deyman, sразу chiqib, to'xtang, sразу chiqib mana shu yerni tagini kovlab tashlaysizlar, o'zi bitta blok ham qo'ymash kerak bo'ladi. Keyin narvon bo'ladi sandiqda, narvondan chiqib mana bu tugmani bosasizlar. Tugmadan bo'ladi va kutib turasizlar do'stinglarni qilib bo'lguncha, keyin yana borasiz, yana start bosib deyman, keyin parkurdan o'tib, yana shunaqa kutib turasizlar bosib, shunaqa davom etadi o'yin. Qani unda 1, 2, 3. Let's go. Qani ketdi, davay, davay, davay. Qanday olamiz uni? Bosib, bosib turadi, bosib turadi. Ketdi, ketdi, hamma ketdi. Qaranglar, bular hali ancha bordi, masalan. Pastiga 9 ta qilgan bo'lsam yo 9 dan nechtadir qilganman-da xolos. Bular qilguncha sizlar obuna bo'lib, like, comment yozishinglar mumkin bemalol. Davay. Hali yana 4 ta bosqich bo'ladi. 4 ta bosqich bor. Hali anta sirli narsalar bor. 2000 years later. To'xtang, sizga narvon tashlab yuboraman mana. Narvon tashlab yubordim mana. Sizga cheksiz narvon tashlab yubordim mana. Qaytarib sandiq hisob qo'ying. Har ehtimolga qarshi. Men kreativdaman-da ular, vizionerda. Bunda yurib ham qilsam bo'ladi. Voy, Frozen. Yo'q qorsiz tagini. Tagidan yemirib keldim men. Hey, hali parkur bor-a. Davay, davay, davay. O, Sigma boy. O'zbekiston Sigma boy. Уже birinchi raund Terrantiya quladi. Birinchi raund Frozen yutdilar. Xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Nari blokni ham buzib yuboribsiz, kerak bo'lsa qo'lingizdagi. Shu blokda hisobiga yetdim-da men, blokda hisobiga. Mana shu blok Qancha qildi? Yonma yon. Chiqingda, Terrantiya chiqing, shuni bergan narvonimda chiqingda, o'n tagi tugmani bosing. Mana shu tugmani bosasiz. Короче, buning ichida VIP anaqasi bor, chalit bor. Xohlaganingizcha bossanglar bo'ladi. O'n bosingda, короче, nariyoqqa borib oling, nima video turibman. Короче, to'xtanglar, musullar tashlab oling. Boshladik. Короче, start deyman. O'zinglar ko'rasizlar, o'zinglar hozir nimaga bu g'alati parkur desanglar, chunki Terrantiyaga sal osonroq berdi. Chunki mana bu yerda pro anaqa bor, Frozen bor. Bemalol sakrab sakrab olsangiz, uchib uxlab ham o'tiraveradilar bular. Shuning uchun sal osonroq. Davay unda hozir. Let's go, boshlaylik. Go go. O'tdi. What the fuck? Ye, ye. Maqtangan og'iz yo'q. Давай, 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 давай. Уже. Ох, хорош, ой. Ой, эй. Yeah. Хорош, bro, to'g'risini aytsam boru, mas tarafdaman boru. Hazillashman. Да. Abi o'zim ham Nima qilay, axir? Telefon qotayotgandaqa bo'lyapti-da o'yin. Keyin men kompyuterdaman, Terantiya telefonda. Da, yo'q, endi nima? Xo'sh. Mamsa chiqib qo'ya qoling tez. Narvonda chiqaman. Narvonda chiqolmayapman. Endi keyingi raundga o'tamiz. Keyingi raund qiziqarli bo'ladi. Da, qarang, 1 2 3 deganim bilan sirasi hammamiz pastda bo'lib qoladi. Qani 1 2 3 ket. Mana biz pastdamiz, короче. O'q otishni Mana PvP qilish uchun kiyim talashga ketyapmiz, kiyim. Ketdik Frozen. Birinchi kim kiradi? Men. Birinchi Terantiya. Xo'sh, men unda bu yerda. Frozen siz kelmayman tomonga. Yo'q, kelmayman. Men tomonga kelmayman, o'sha. Короче, o'sha birinchi oq qo'y. O'sha burchakda birinchi oq qo'y. Yo'q, uytdagi emas, bu yerdagi. Bu yerdagi, bu yerdagi. Bunisi. O'shani ustida turingda. Ustida turgan holda birdan 4gacha raqam ayting. 4. Tushgan songa 4. Xo'p. Endi ikkinchi oqqa tushing. Ikkinchi oqqa tushing. Endi yana birdan 4gacha raqam ayting. 3. Xo'p. Endi yana yuring o'sha oqqa. Endi 3. Necha? 3. O, xarosh. Endi yana yuring. Bunisida nechi? 4. Xo'sh, 4. Endi yana ayting. 2 bola qasimli. Yo, mayor, agar shunda ham yuta olmasangiz qarang lekinda borib. Nimaga, nima bo'ldi? Hech bola yo'q. Bor, siz borib turing endi. Hech narsa yo'q. Nima qilay? Qayerga boray? Chiqing. Endi men Qayerga boray? Yoki o'sha yerga kirib turing. Kelmang, tomonga iltimos kelmang. Kelmang. Frozen birdan turgacha chaqirmang. Hop. 1. Kelmang Terantiya. Ha, men o'tib bo'ldim, menga nima farqi bor? Endi baribir ayting Frozen. Birdan turgacha raqam. 3. Bu yoqqa turing yana. Bunga ham 1 bo'lsin mayli. O, sigirda shirin bo'lar ekan-a? Frozen aytmasam ham o'zi tushunib bo'ladi. Bu 4. 4. 4, xarosh. Lekin borib sizga ham qoyilda borib normalniy narsalarni tanlab olasiz. Bu 2. Frozen. 2. 2. 2. Voy lekin. Sizlar borib turinglar, o'sha uyga kirib turinglar, men sizlarga o'zimning narsalarni olib borib beraman. Keling. Qaysi uyga? Natijalarni o'zini ko'rib turibsizlar, qaranglar. Kutamiz. Qabul qiladi. Agar men lekin o'yladim-da hozir. Anaqa yutadi deb o'yladim. Terantiya yutadi bunda. Talash bo'yicha zo'r deb. Afsuski adashgan ekanman. Eng bor uzr. Nimaga noto'g'ri tanladimmi? To'ppa to'g'ri tanladingiz. Просто Frozen sizga sizdan 1 daraja oldinda bo'lib qoldi hozir. Men Buni olishim qiyin, Ikkita oyoq kiyim. Urmang, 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 urmang. Urmanglar. Aylanib o'tish mumkin emas, aylanib o'tish mumkin emas deymi? Men telefonda qarash, orqa oldinga qarash qiyin-da. Ha, bo'ldi, men faqat to'g'ri izdan boraman. Mana shunday to'g'ri izdan. Xo'sh. Inventarni olib qilaman, o'zim qiyin, to'g'rimi? Xo'sh, yana ikkita sariq. Yeah baby, come on baby. Qaranglar, hozir menga anaqa kelsin. Frozen keling, men sizga narsalarni beraman. Men tanlagan. Sizni ishi qismi. O'shda o'sha jimgina men xafaman. To'xta, to'xta. Frozen, короче, sizga tushgan narsalar mana. Bu tushdi. Wow. Oldim. Nima? Faqat oltinmi bu? Mana buni. Masalan, Yo'q. Mana bu lekin boshqa masala. Keting, xatga ketdingiz. Teranti hazillashdimi, chiqing, arazlamang endi. Mayli, bir safarga kechirsa bo'ladi. Вообще zo'shka bo'ldi borib. Mana sizlar tanlagan narsalar xolos. Qarang, bunga yana bitta yordam beraymi? Mana bunaqa berdim. Nima menga kiyim yo'q. Ha, Mana bunaqa berib olaymi? Davay, bering, bering, bering. Qarang, men sizga shunchalik saxiylik qildim, qarang. Shuni saxiylik qilganim uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bitta oilaga yordam beryapman. Karta nomerlarga pul tashlab yuborsanglar keyin bo'ldi. Hamma kelsa, Urmang, urmang. Yo, what the? Men baxtli. Garchi Frozen puli olarsiz. Bitta ursa bo'ldi ketdi. Bu ish qanchalik kuchligingizni ko'rasizmi? Ham keling endi PvP qiladigan joyga. Mambetmi? Qanday chiqaman betga? Anaqa nima edi? Oktagon liga keling, Oktagon ligaga. Oktagon liga menga jang berib, a? Sizga jang berding. Kelinglar, to'xta. Orqa oldindan ketdim. To'xta, men kiyimlarni kiyib olganman. Burchaklar turib olinglar. Burchakda turib oling, Terentiya, urmang. Urmanglar. Hali o'zim start qilaman. 1 Ketib qolyapman. 2 3 ket. Start. Orqadan kelishyapman. Ye chiqdi. Ye Spiderman. Shu ursayapti Terandiya. Yurib bo'lmayapti. Buni Sizni aqlingiz kuchli. Agar o'zing o'lib bering unda. O'lgan, o'zing o'lganingizdan keyin aqlli o'lib berdim-da, nima deysizmi? Ye pastga tushib ketdi. Chiqing, qaysi chiqing. To'xta, ana bitta 2 qavat qo'ying, ba uchib ketib qolyapman men. Adila qavat qo'ying. Mana siz uchun luks kopiya qildim, luks kopiya. Chetga turib ol. Qornim och. Qorningiz och? Menda stak bor. Lekin uch bo'ling kim beraman. Pulni qarang, shunchalik kuchliligidan bitta qo'ldir otdilar. Qarang. Qarang. Bitta qo'ldir otdilar. Yozmasin. Terantiya garang deb yozayin. Yaproqchadan yaproqcha. Yozmaydi. Chiqing, chiqing. Bitta ursa tushib ketyapman. Yo'q, yo'q. Ye. Nima dedingiz, Frozen? Jonim, o'zi jonim kam qolgandi-da. Atela yutqizib berdingiz, to'g'rimi? Agar qaranglar, Terantiya mana sizni oxirgi shansingiz bo'ladi. Agar mana shuni ham yuta olmasangiz, yuz tamom degani. Qani qurollarni chiqaring. Bering. Chiqaring, bering, bering. Qo'shyapman. Frozen bitta menga qarab qo'ying-da. Shan sigma qarashli bo'lyapti. To'xta, men bitga bir qatordan tosh terib chiqing, bo'lmasa yerga tushib ketyapman men. Bo'ldi tugadi, 700 ku. Ko'rdingizmi? Birinchi Uyingizda bir marta salyut oting deb. Mana men yoningizda. Liboyni otavering. Sizga liboy mumkin. Ustinglardagi qolsin ustinglardagi. Yo'q, nargisiga o't. Ustida ustinglardagilarni yetib qo'ysanglar, kiyim skinlar ko'rinardi. Nada. Qaranglar. Da yetib qo'yinglar. Da aylantirib solaylik. Mana shu To'xtang. ustini qo'yganman shu. Ochinglar mumkin bemalol. Давай. Oh, лапота, lavadito, lota deydi. Ha, shunaqa deydi. Bo'ldimi? Mana shu yerda otamizmi? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Frozen ovoz keldi. To'xtang. Otishni boshlaylik, короче. Start. Ye, bitta bor hozircha Terantiyada. Qanaqa bu g'urromchilik? Bittada deb o'ylabman. To'xtang, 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 Frozen, to'xtang. Ha, bo'ldi, bo'ldi, to'xtang. Terantiya bo'ldi, to'xtang. Bo'ldi, 3 ta bo'ldi. Nima bu endi? Nima bu? Nechta o'q bosib ketdi bitta? To'xtang, otib yubormayman jigarim. Bro. Kreativdasiz. Qarang, qulog'ingiz oldidan o'tadi. To'xtang, siz narsalaringizni o'g'irlayapti. Bo'ldi, короче, bu videoda challenge'da Frozen yutdilar. Trendga xafa bo'lmadingizmi? Yo'q. 2-1 bilan yutdim deb. Qo'lida totem bilan qanday xafa bo'ladi? Sizni sog'ingiz, yuringlar. Bitta xayrlashib qo'yaylik. To'xtanglar. To'xtanglar, bu yoqqa kelinglar. Videoni tomosha qilganlarga katta rahmat. Yetti obunachilar Kommentariyada yaproqcha deb yozib qo'yinglar. Ko'rganinglar uchun rahmat. Albatta videoga like, obuna qo'yinglar. Sizlarga ham rahmat. To'xtab turing. Meni ko'nglim to'lmadi. Endi Meni ko'nglim to'lmadi, Frozen. To'xtang. gapinglar Sizda. Qachonki men orqangizdagi Frozenni bir marta o'ldirsam, keyin ko'nglim to'ladi. Qoching. Bu qanaqa gapingiz bor? Bo'pti, xayr. Bo'pti, bola kameraga. Bo'lmay. Gapiring, gapiring. Xullas, hammaga xayr bolalar, videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, albatta videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarga ham chiqishimni xohlasanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yo, hammaga xayr. To'xtang, Frozen, ushlab olsam o'ldiraman. O'ldirmasdan qo'ymayman sizni. Ey. Qo'rqadi bo'lasan men. Men qo'rqadi bo'lasan.